Mehr qo'yib yolg'on dunyoga qachongacha davron suramiz? Sajda qilib qodir Xudoga, onajon, yuring hajga boramiz. Zimmangizda ro'zg'or tashvishi, shu tashvishni baham ko'ramiz. Tugamaydi bu dunyo ishi, onajon, yuring hajga boramiz. Gar Ka'bani qilmasak tavof, mahshar kuni yuzi qoramiz. Bu dunyoda eng katta savob, onajon, yuring hajga boramiz. Bir kun o'lim haqdir ey inson, kutilmoqqa yo'qdir choramiz. Bormoq kerak har bir musulmon, ona, yuring hajga boramiz. Qalbimizda iymon o'lmasin, holimizga shayton kulmasin, ko'nglimizga armon bo'lmasin. Onajon, yuring hajga boramiz. Asrab sizni jondan ziyoda, boshga qo'yib boray piyoda, armonim shu meni dunyoda. Onajon, mehribonim, yuring hajga boramiz. يا رجائي. Poyingizga bosh qo'yib bugun ko'nglingizni olaman ona. Har narsadan qo'yib men ustun, sizni yaxshi ko'raman ona. Dard yo'qlasa uxlolmaysiz hech, ming bor o'ylab kulolmaysiz hech. Aytay bugun bo'lmasidan kech, sizni yaxshi ko'raman ona. 10 ta bo'lsa o'rni bor deysiz. Har kun tashvish, g'amimni yeysiz. Siz yo'q dunyo men uchun nursiz. Sizni yaxshi ko'raman ona. Boshimga ish tushganda agar duo qilib qo'llaysiz har gal, yo'qlay deyman kunda bir mahal. Sizni yaxshi ko'raman ona. Bo'ling deyman yonimda har dam, siz bor sabab qadamim shaxtam, har so'zingiz qalbimga malham. Sizni yaxshi ko'raman ona. Boshimdagi porlagan quyosh, duolarim men uchun yo'ldosh, sirlarimga eng yaqin sirdosh. Sizni yaxshi ko'raman ona. Qalbimdagi baxtga sababchi, jo'shib turgan shaxtga sababchi, shu on va shu vaqtga sababchi. Sizni yaxshi ko'raman ona. O'zim xizmat qilay siz uchun, duo qilgan shirin so'z uchun, boqqan ikki o'tli ko'z uchun. Sizni, ha, sizni yaxshi ko'raman ona.